Ba'zi bir negativchilar noto'g'ri xabarlar yozmoqda. Keling, ko'ring. Keling, amin bo'ling. Keling, результат ini biling, keting. Agar sizlarda грыжа, остеохондроз, протрузия bo'ladigan bo'lsa, ushbu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Ha, aytganday, Костоправ nimaligini ko'pchilik tushunmas ekan. Костоправ degani umurtqani to'g'irlash. Qayerdadir umurtqa qisilishi, umurtqa siljishi, umurtqa siljishi bu qiyshayishi degani. Ushbu holatlarni bartaraf qilish. Umurtqa qisilganda sizda bosh og'rig'i, uyushish, qaqshash, qo'lda og'riq, uyushish, qaqshashlar, shuningdek oyoqdagi og'riq, beldagi og'riq, uyushishlar, qaqshashlar barchasi kiradi. Ha, aytganday, o'tgan safargi videolarda kommentariyalarda.